Turkiya O'zbekiston yo'nalishida harakatlanib, Buxoro viloyati Olot chegara bojxona postiga kirib kelgan yuk avtotransport vositasi tegishli tartibda bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada mazkur tovarlarning inspeksion ko'rik majmuasidan olingan tasvirlari hamda yuk kuzatuv hujjatlarida o'zaro tafovut borligi bojxona xodimlarida shubha uyg'otdi hamda xolislar ishtirokida avtomashina yukxonasi bojxona ko'rigidan o'tkazildi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi davomida hujjatlarda qayd etilmagan ip kalava mahsulotlari, bundan tashqari polipropilen bo'yoqlari hamda tekstil xomashyolari borligi bojxona xodimlari tomonidan aniqlandi. Hozirda umumiy qiymati 919 million so'mdan oshiqroq bo'lgan mazkur tovarlar qonuniy qaror qabul qilingunga qadar vaqtincha saqlovga olindi. Holat yuzasidan hozirda bojxona organlari tomonidan tegishli tartibda o'rganish ishlari olib borilmoqda.